Begi, o'tiribsan mı? Telefon o'ynab. Havoni qara. Zo'rligini. Qo'shagi. Ha? Odil aka bilan gaplashdingizmi? Yo, nega? Gaplashib qo'ymaysizmi? O'xshayapti ishlar. Unga ham qilib qo'yish kerak, ha? Hozir qilaman. Biz siz zerikib o'tirgandir, ha? Aniq bu. Alo. Alo. Ha, Odilboy. Ha, qo'sh, o'rto. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Tuzumisan, o'rto? Rahmat, rahmat. Sog'lig'ing yaxshimi? Qo'sh, o'zing yaxshimisan? Ha. Bormisan? Nimaga yo'q ketdilaring? Nimaga telefon qilmaysizlar? Yuribmiz-da, nega yo'q bo'lamiz? Mana Begi bilan katta-katta ishlarni boshlab qo'ydik. Xullas, hamma ishimiz o'xshayapti, yaxshi. Hammasi joydami? Ha, joyda. Hammasi o'ylaganimizdekmi? Ha, molni gaplashdik. Yaxshi. Furaga ertaga ortadigan bo'ldi, o'rto. Xudo xohlasa ertaga furaga ortilgandan keyin sirazu Moskvaga chiqib ketaveramiz. Shunaqa degan? Ha, bu yerda nima ham qilardik? Qalay anovi, yangi Usmon yuribdimi? Ha, yuribdi. To'polon qilmayaptimi? Ha, yo'q. Ha, deb urishaverma. Ertaga ketib qolmasin. Bizga kerakli bola. Begi qalay, Begi? Yaxshi yuribdimi? Ha, mana bu, nima ham qilardi? Telefon o'ynab o'tiribdi-da. Odil aka salom aytyapti. Siz ham salom ayting. Ha, senga ham salom aytyapti, o'rtoq. Ha, sog' bo'lsin. Xo'p. Moskvadan nima xabar eli senga? Moskvada qor yog'yapti deyishyapti. Xohlasang, bir chelak qor boramiz senga. Ayo, qor kerak emas, o'zingizlar qaytsanglar bo'ldi. Bo'ldi, u bu narsa bo'lsa xabarini beraman. Yaxshi. Sharchama Odil. Ha, bo'pti, bo'pti. Qara, o'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Xo'p. Mayli. Salom et Begiga, bo'pti. Xo'p, bo'pti. Ja-joyibda shu akangga. Ey, televizorni qo'y. U bu narsa ko'raylik, Begi. Qo'ychi. Bularning kanallari har xil ekan. Yaxshi narsa berayotgandir. Ha. Aha. Bo'pti, yur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Rahmat. Ukam, nechpul bo'lyapti endi bu? 7000. 7000? Ha, yaxshi. Men sendan katta bollarni sharini so'rayapman, ukam. Men ham sizga nimani aytaman narxini? O'zini jinniligiga solyaptimi? Sen tanimading-a rostdan meni, ukam? Yaxshilab eslagin. Eslayapsanmi? Xo'sh, aytasanmi narxini? 50 ming, aka. Ana endi o'zingga kelding. Bittada tushunadigan bola ekan-u, ha? Xo'p. Uka, menga qara. Xullas, biz bitta-ikkita qilib yurmaymiz. Uka, bizga krupniy partiya kerak. Aqling yetadimi? Oldim, pulini bering. Senga pulini beramiz. Faqat katta partiya qilib bera olasanmi? Qancha o'zi? Sen aqling yetadimi yo'qmi, shuni ayt. Men nechtaligini aytaman keyin. Aytyapman-ku, o'ptim deyapman. Men maslahat qilib ko'rishim kerak. Telefon nomeringizni qoldiring. Bo'ldi, unda telefoningni ber, yozib beraman. Senga ishonsam bo'ladimi? Ismim Odil, ukam. Telefoningni kutaman. Yo'qolib qolmagin. Tezroq telefon qilgin, ukam. Bo'lmasa boshqa joydan olvormaylik. Bo'pti. Gaplashamiz. Boy, my jam.
yürümeni yok. Assalomu alaykum. İyi, geldiğimiz Zahra. Aleyküm assalom. Qayerda yuribsan? Aytdim-ku, Banu bilan edim deb. Tinmasdan telefon qilasiz. Bemalol o'tirishga ham qo'ymaysiz. Endi bir marta telefon qilganingizdan keyin agar ko'tarmasam, o'zim qaytib telefon qilaman sizga. Tinmasdan telefon qilish shart emas. O'zi shundoq ham Banu mandan shubhalanibdi. Nima qildi? Nima undan qo'rqadigan joyim bormi? Bilsa bilar. A bugun bo'lmasa ertaga biladi-ku baribir. A qachongacha undan beri kitib yashaymiz? Ha, ertangdan keneysi bo'lasan. Balki bilgani yaxshidir. Sizga gapirish oson-da? Siz akasisiz. Sizga farqi yo'q. U mani o'rtog'im. Qizlarni oldida noqulay bo'ladi. Hammasi vaqt-soati bilan bo'lgani yaxshi. Hozir bilish shart emas. Men uni oldida uyalib qolish xolamayman. Yo'q. Shunaqami? Bo'pti. Meni qornim och qolib ketdi. U bu joyga boramizmi? Sizga aytdim-ku, Banu bilan ovqatlanib kelaman deb. Yo'q. Ani men seni kutib o'tiribman unaqada. Sen bilan ovqatlanaman deb. Endichi, men ovqatlanaman, sen tomosha qilib o'tirasan. Tushundingmi? Farqi yo'q. Meni uyga tezroq borib qo'ysangiz bo'ldi. Oldin ovqatlanamiz, keyin uyga. O'zingiz mashinangiz qani? Bu uydagilarniki. Farqi nima senga? Qaysi mashinada kelaman? Ketdigur. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizni zufasiz bo'lasizmi? Ha, men. Men Nigora opaning o'g'illariman. Ha, yaxshimisiz? Sizni kutib olishga chiqqandim. Zumrad opaning qizlarisiz, ha? Shunaqa. Sumkalaringizni menga bering. Rahmat. Yana bu narsalaringiz bormi? Yo, bo'ldi, shuni olsa. Ha. Unaqada men bilan yuring. Mashinani ana yerga qo'ygandim. Sizni mehmonxonaga yuborib qo'yaman, ketdik. Namuncha, xo'jayim kelardingiz. Endi uydan chiqaman deyotganimda uyga sovchilar kelib qoldi. Sovchilar? Ha, sovchilar. Qanaqa sovchilar? Ha, endi uzoro qarindoshimizdan. O'sha sovchilarni deb uyimdagilar bilan ham hozir urushib chiqdim. Yaxshi-da. Nimaga urushasan? Oyimlar o'sha yigit bilan uchrashuvga chiqasan. O'shanga tegasan deyaptilar. 80 dan oshgan buvimlar borlar. Azgina mazalari yo'q. Uydagilar buvingni ko'zlari ochiqligida seni to'yingni ko'rib ketsinlar, deyishyapti. Buvimlar meni rosa yaxshi ko'radilar. Zo'r-ku. To'y bo'lsin, boraylik. Iya, o'g'lim aka. Bu nima deganingiz? Aytdim qo'ydim-da. Hamma bilmasa ham siz bilasiz-ku sirimni. Qana qilib? O bola, uzoq qarindoshim bo'lsa, ertaga bu gap hammani qulog'iga yetib boradi. Ota-onam kim degan odam bo'lishadi? Hammani oldida sharmanda bo'laman. Ha, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Bilmadim. Boshimni qaysi devorga urishni bilmayapman.
uyumuzdagilar yomon qistovga olishgan. Uzoq-uzoqlarga qochib ketsammikan deb o'ylayapman. Hech kim yo'q joyga. Xo'p, keyin nima qilasan qochib ketib? Bilmadim. Hozir xayolimga umuman hech narsa kelmayapti. Boshqa yo'llari ham bordir. Jo, qochib ketishmasdir yechim. Bilmadim, g'ulom aka. Bilsangiz siz o'rgating yo'lini. O'rgataman. Sen menga ishon. Men seni hech qachon muammoga tiqmayman. Qanaqa muammoing bo'lsa, mana men hal qilaman. Avvalo xudo, keyin men hal qilaman. Tushunarlimi? Bo'ldi, kayfiyatingni ko'tar. Qani stakaningni ber. Senga bir sok quyib beray. Rahmat, g'ulom aka. Boringizga shukr. Rahmat, keyin aytasan. Maol. Rahmat. Tinchlikmi ekan qo'shig'i? Nega chaqiribdi ekan? Tinchlikdir. Kim biladi deysan? Meni ham xabarim yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirtirgan ekansiz. Tinchlikmidi? Ha, chaqirtirgandim. Kelinglar, kelinglar, o'tiringlar. Ovqatdan olinglar. Yo, rahmat. Qornimiz to'q. Ertaga yo'lga chiqadigan odammiz. O'shanga bugun vaqtli dam olmoqchi edik. Ha, yaxshi, yaxshi. Yo'lga chiqasizlarmi? Xullas, gap bundoq. Molli narxi oshibdi. Shunga biz hisob kitob qilib, yaxshilab o'ylab chiqdik. Yana 1000 dollar ustiga qo'shasizlar. 1000 dollar? Nimaga qo'shishimiz kerak? Biz kelishilgan pulni berdik. Nimaga endi kelishuvni buzyapsizlar? Ey, chiroyli gaplash. Muomalani to'g'rila. Hech kim kelishuvni buzayotgani yo'q. Mevalarni narx oshgani uchun so'rayapmiz. Tushundinglarmi? Biz siz bilan unaqa do'g'or qilmaganmiz-ku. Pulni berdik, 5 ni oldik. Nega endi shartnomani buzayapsiz? Xo'p. Agarda narx oshgan bo'lsa-chi? O'sha molingizni tushirib oling, xo'p? Bizaga kerak emas. Bizaga pulimizni qaytarib bersangiz, o'zimiz boshqalardan ovo boramiz. Siz bilan kelisha olmadik. Bunaqa o'yinni buzadigan bo'lsangiz, siz bilan ishlamaymiz. To'g'ri aytibdi. Siz gapingizga javob bermayapsiz. Biz boshqa joydan olamiz. Yo'q, shunaqa ekanmi? Pulni qaytarib beraylikmi? Shunaqa. Shunaqa bo'lsa, shunaqada. Menga qara, yaxshilikcha pulni chiqar. Agar pulni chiqarmasang, miyangni qatig'i chiqadi. Nima qilib bo'lsa ham, pulni topasizlar. Tushundilaringmi? Bo'ldi. Qurolingni tushir. Tushundik. Yonimda pul yo'q. Qurolni tushir. Bollaringiz gasinsaga borsin. Berib yuboramiz. Bo'ladimi? Ha, mana bu erkakcha gap bo'ldi-da. Bo'pti, mayli. Sizlar ham borib oxliroq uxlanglar. O'tirib biz bilan birga ovqatlansanglar bo'lardi. Rahmat. Qornimiz to'ydi. Shunaqami? Mayli, ketdik begi. Ha, yaxshi. Men ham bugun bir ota bo'lib qizimni bog'chadan olib ketgani kelgandim. Ha. Ularni xabari yo'q. Surpriz qilay dedim. Aha. Mayli, xizmat bo'lsa,
Ha bemalol yana qo'ng'iroq qilavering o'rtoq lejilant. Aha. Sog' bo'ling. Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваши дела? Спасибо. Как вы сами? Нормально. Вы за дочку Асьё приехали? Да. А её мама забрала. Мама забрала? Да. Во сколько? Ну, где-то полчаса тому назад. А вы их не встретили? Нет, не встретил. Очень жаль, конечно. Вы знаете, я сейчас в отпуске, я решил вот дочку забрать сам. Значит, я уже опоздал, да? Ну, может быть, успеете, догоните. Ну, хорошо, я побежал домой. Всего доброго. Спасибо, всего хорошего. До свидания. Tinchlikmi? Ingor uzr, kechirasiz. Qizimga o'xshatyapman. Nima qilyapsiz? Uzr. Kechirasiz. Odamlarga ham hayronsan. Qo'rqmadingmi qizim? Assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. G'ulom Sunnatullayevich, chaqirtirgan ekansiz. Mumkinmi? Keling, keling. O'tiring. Keldim mana, chaqirgan ekansiz. Ha, chaqiruvdim. Qalay ishlar? Xudoga shukr, yaxshi hammas. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Bizdan nima xizmat? Shu sizga ozgina xizmat bor edi. Bitta yaqin tanishimiz to'y qilayotgandi. Shuni to'yini tashkillashtirish kerak. Yaxshi. Baxtli bo'lsin. Bunaqa narsalardan sizga xabaringiz bor. Tanish bilishingiz ko'p. Shunga ozgina yordamingiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'ldan kelgancha. Nima qilish kerak? Xullas, bir yaxshi to'yxona topish kerak. İlacı bo'lsa shahardan sal chetroqda. Viloyat, Olmaliqmi? Shunga o'xshash joylarda. Nimaga? Kelin viloyatdanmi? Shunaqaro. Shaharda bo'lsa yaxshiroq bo'larmidi deyman-da. San'atkorlar ham viloyatlarga chiqsa sal qimmatroq bo'lardi-da. Shaharda bo'lsa arzonga tushardi. Yo, shu viloyatda qilish kerak. Kelin viloyatdan. O'shanga mehmonlari ham qiynalib qolmasin. Tushunarli. Joy unaqa jakotda bo'lish shart emas. 150 kishimi, boring yana 100 kishilik bo'lsin. Faqat imijimida eng keragi. Shunisi sizda tursin. To'yga nimalar kerak bo'lsa, mashina, karnay surnay, dekoratsiya bo'ladi-yu, o'zingiz bilasiz-ku. Kamerachimi? Xullas, hammasini biz gaplashib berishimiz kerak. Tushunarli. Bu kuyov bolani men taniymanmi? Taniysiz. Juda ham yaxshi taniysiz. Ha. So'raganimning sababi bu
kuyov bola bilan maslahatlash kerak edi-da, o'zi qanaqa san'atkor xohlayapti? Qanaqa mashina xohlayapti? Mashinalarni ham rusumi ko'pdi. Endi unga farqi yo'q. Taka bo'lsin, sut bersin. O'zingiz bilib, hozirgi zamonga qarab bilib-bilib qilib beraverasiz. Aha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Shu xarajat hammasi bizning bo'ynimizda. Shuni ham hisobga olib, u yoqdan bu yoqdan tortib chiroyli qilib, ha? Bo'ldi, tushunarli. Unaqada men surishtirib hammasini sizga ertaga aytaman. Haligi gap oramizda qolsin, ha? Bo'ldi, bo'ldi, xavotir olmang. Yaxshi. Alo? Alo. O, canım. Yaxshimisiz, g'ulom aka? Nima qilyapsan? Uydaman. O'zingiz nima qilyapsiz? Ha, to'yxonani gaplashayotgandim. A, yo'q-e. Xudo xolasa hal. Hozir bolalarga aytib qo'ydim, joy aniq bo'lsa aytib yuboraman. Voy, zo'r-ku. Hammasi yaxshi bo'lyaptimi? Hammasi biz o'ylagandek bo'ladi. A, zo'rsiz-de. Ha, o'zim masalan. Unaqada ko'rishganda yana gaplasharmiz? Ha, yaxshi. Nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Qizimni o'g'irlab ketishgan bo'lsa-ya? Yo, unaqa bo'lishi mumkin emas. Onasi olib ketdi dedimi? Yoki boshqa sotib ketganmikan? Yo'q, bolani begonaga bermasdi-ku bog'chasi. Ey xudo, o'zing yordam ber. Bunaqada aqldan ozib qolish hech gap emas. Qayerda bo'lishi mumkin? Tunni qo'ng'iroq qilsam ham onasi javob bermayapti. Hech ham bunaqa odati yo'q edi. Yoki o'sha kuni ayolim bilan kafedan chiqayotganimizda o'sha yigit nimaga shama qildi ekan? Sen arini iniga qo'lingni tiqding dedimi? Nahotki hammasi chet elga odam sotadiganlarning ishi bo'lib chiqsa. Xonada ko'pchilik meni ko'nglimni olishga harakat qilyapti. Lekin Nodir boshqacha. Boshqalardan ajralib turadi. Uni ba'zida tushuna olmay qolaman. Xuddi menga nimadir demoqchi bo'layotgandek, lekin ayta olmayotgandek tuyuladi. Opa? Opa, eshityapsizmi? Opa, telefoningizni berib turing. Hey, opa. Qachon kelding, Zaynab? Eshitmayapsizmi? Boydan beri chaqiryapman. Xayolim ketib qopti. Nima so'ramoqchi eding? Telefoningizni berib turing. Nima qilasan? O'yin o'ynamoqchi edim. Ma. U bu kim telefon qilib qolsa menga darrov olib kelib bergin faqat, xo'pmi? Kim ham qilardi? Menga qarayno. Kechiras. Bir daqiqaga mumkinmi? Ha. Siz nela pamodis? Ha. Tinchlikmi? Menda ishingiz bormi? Meni tanidingizmi? Tanib turibman sizni. Nima xizmat? Hech qanaqa xizmat yo'q. Dilnozni qidirib kelgandim.
ishga kelyaptimi o'zi? Sizni Dilnoz haqida xabaringiz yo'qmi? Nimadan xabarim bo'lishi kerak? Dilnoz allaqachon turmushga chiqib ketdi-yu? Nima? Hazillashyapsizmi? Qayerdan turmushga chiqadi? Ustimdan kulyapsizmi? Menga qarang. Bir ikmatda siz bilan hazillashib yuruvmidim? Bor gapni gapiryapman. Turmushga chiqib ketdi. Yaqinda farzandli ham bo'lsa kerak. Sizni xabaringiz bor deb o'ylabman. Menga qarang. Kallangiz bilan urushib qolganmisiz? Kimga turmushga chiqadi? O'zingiz ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Ko'zim bilan ko'rganim yo'q, lekin to'ydan mayda tushidalar, shirinliklar olib keldi oyisi. To'y Qirg'izistonda bo'ldi o'shda. Uzoqroq qarindoshi bor ekan Qirg'izistonda. Shunga turmushga chiqdi. Shuning uchun biz bora olmadik to'yga. Lekin shirinliklarini mazza qilib yeb oldik. Duo qildik, baxtli bo'lsin dedik. Menga qarang. Balkim bu gaplarni ular oilaviy o'rgatib qo'yishgandir sizga. Bizni ssenariy bo'yicha gapirasan deyishgandir. Xullas bu gaplaringizga ishonmadim. Endi to'g'risini ayting. Dilnoz qayerda? Menga qarang. Menga ishonmasangiz, ana kiring, boshqa odamlardan so'rang. Boring mahallasiga, qo'shnilardan so'rang. Menga ishonmasangiz, nimaga meni so'roq qilyapsiz? Nima qilasiz mendan so'rab? Ishonish, ishonmaslik bu sizning ishingiz. Endi baxt tiling, baxtli bo'lsin. Bechora qizni ham baxtli yashashga haqqi bor-ku. O'zi bittasiz qoladiz, aql o'rgatmagan. Rahmat ma'lumotingiz uchun. Ketyapsiz. Sog' bo'ling. Shum xabar. Turmushga chiqib ketdi deydimi? Jinni bo'lib qolganmi bula? Ya, bo'lishi mumkin emas. Tabriklayman sizni. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Rahmat, rahmat. Qani shamlarni o'chiramiz, bir, ikki, uch. Tabriklayman dada. Tabriklaymiz dadasi. Rahmat, boringlarga shukr. Onasi. Tug'ilgan kunlaringiz bilan dadasi. Yuragim yorilib ketay dedi. Nimaga? Sizlarni qidirib bormagan joyim qolmadi. Bog'chaga bordim. Telefonlaring o'chiq. Hayinda, bolalar bilan kelishib, sizga bir syurpriz qilaylik dedik-da. Yoqdimi syurpriz emas? Juda. Ish bilan yuraverib, hatto tug'ilgan kuningiz ham unutvordingiz, a? Esimda ham yo'q edi to'g'risi. Boringlarga shukr. Tezda joningizni acham qilib qo'yinglar. Bolajonlarim, kim ko'proq dadasini yaxshi ko'radi? Asallarim. Sog' bo'ling. Boringa shukr oyisi. To'rt yeymizmi? Yo'q, birga to'rt yeymiz. Ketdik, chopdik. Qani, ketdik. Qani, kiringlar. Ketdik. Ha, bolalar.
Nodir. Nodir. Oyi. Bu yoqqa qaragin. Ha. Oyi. Beri kel. Gap bor. Menga qara. Ana uni qayoqqadir ketgan deyishyapti. Shuni bir surishtirib ko'rmaysanmi? Qaysini? Kimni aytyapsiz? Ana uda. Odilla ana unsi bor-ku. Ey oyi. Endi shu ishni qilishim qoluvdi. Qiziqmisiz? Ha ketgan bo'lsa ketgandir, bizga nima? Nima endi ko'chama-ko'cha uni surishtirib yurishimiz kerakmi? Voy. A nima qilib surishtirsang? Ha men o'zim endi Odildan so'ramayman-ku, ana uning qani deb. Undan keyinchi men bir narsani bilmoqchiman. Nimani? O'shandan batamom qutuldikmi, yo'qmi? Shuni bilmoqchiman. Shuning uchun bilib bergin deyapman. Xo'p, oyi. Surishtirib beraman. Bo'pti. Aka. Nima deysan? Ertaga ishing yo'q bo'lsa, mashinani berib turasanmi? Mashina? Ishim bor. O'z sendan. Qishda qor so'ramaslik kerak. Nega? So'ravur. Qancha qor kerak o'zi? Xola sen chimyonga olib chiqib kelaman. Ey, menga qara. Sen bilan bitta mavzudan anchadan beri gaplashmoqchi edim. Gaplasha olamizmi? Nima gap? Ko'chaga chiqaylik. Senga nima deganda o'shanda? Maqsadi nima ekan? Bilmadim. Lekin nimandir aytish uchun kelgandi. Keyin fikridan qaytganmish. Menga qara. Nimaga menga o'sha paytda aytmading? Levozini bas. Oling gap eshitishni o'rgan. Qizingdan xabar olib qo'ygin deb gapirdim o'sha kuni. Eshitgin ham kelmasdan kirib ketding-ku. Ah, Nodir, Nodir. U ketib bo'lgan. O'shandan keyin. O'shandan keyin qaytib gaplasha olmadim ham, topa olmadim ham. Nima uni rostdan yaxshi ko'rarmiding? Yaxshi ko'rarmiding? Biz nikohlangandik. Men unga rostdan uylanmoqchi edim. Nima? Yaxshi ko'rardim. Faqat hammadan qizg'anardim. Mana shu narsalar meni boshimga yetdi. Xullas, endi kech. Uni orqaga qaytara olmayman. Endi nima qilmoqchisan? Nodir ukam, iloji bo'lsa hech kimni yaxshi ko'rib yurma. Taqdiringga o'zing ega chiqa olmaysanmi? Yaxshisi jim yur ukam. O'ylaymanki, senda hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, endi oshirib yuborma. Yaxshi gapirmam bo'lmaydi. Zaytuna. Labi. Charchamadingizmi? Yaxshi ishladingizmi? Rahmat, o'zingizchi? Yaxshi, bo'ladi. Men ham uyga qaytayotgandim, agar qarshi bo'lmasangiz, sizni kuzatib qo'ysam degandim. Mayli, qarshiligim yo'q. Ketdik. Ishga ancha ko'nikib qoldingizmi? Ha. Ha. Yuping kiyibsiz. Sovuq emasmi? Bugun issiq bo'ladi deb o'ylabman. O'zingizchi, o'zingiz ham yupun kiyinibsiz.
Şom olup kalmıyorsunuz mu? Ha endi. Erkek kişiye cinem urmaydım. Kızdan azık bola diyor. Çünkü sizi bir kaygurgum kepti de. Ha. Düşünerli. Ha. Siz Abbas Hoca'dan hafa bulmayın. O aslında cüdeyim yakışıyor git. Fakat şu bazen hayal geki genlik koyadı da. Koyunu da barını tülüge çıkar bana da. Ha siz hem soğukasını kabul kılıp onu soğukasına çay içip yürsünüz bolar diyor. Ha yok. Men Abbas Hoca'ya uzun münasebatımı bildirdim. Yani? O beni restoranga taklif kıldı. Men uzumna cevabımna ettim. Yani yok. Bilas mı, o'zi ishxonada bunaqa munosabatlar bo'lishi menimcha g'alati. Biz bu yerga ishlagani kelamiz. Har xil ortiqcha gap-so'zlar bo'lishini keragi yo'q. To'g'ri aytasiz. Xo'p, aytaylik. Shunaqa taklif Abbos Hojidan emas, boshqa birovdan bo'ldi. Ya'ni ishxonamizning boshqa xodimidan. Siz qanday qabul qilgan bo'lardingiz? Kim haqida gapirayotganingiz juda ham yaxshi tushundim. Zafar haqida. Agar Zafar shunaqa desa, unga ham munosabatim xuddi shunaqa. Ha, biz ishxonada faqat Zafar bilan bosh ishlaydimi? Endi Sadir aka uylanganlar-ku. Axir ular meni restoranga taklif qilmasalar kerak. Ha. To'g'ri. Ishxonada meni o'rnim qanchalik yuqori ekanligini endi tushundim. Endi siz restoranga meni taklif qilmasangiz kerak? Nimaga men odam emasman? Yo'q, endi siz bilasizmi, boshqachasiz. Jiddiysiz. Qizlarni restoranga taklif qilib yuradigan yigitga o'xshamaysiz. Nima, meni qornim yo'qmi? Osh qilmaymanmi? Bilmadim. Xayolimga hech keltira olmadim. Mayli, yuring. Restoranga bo'lmasa ham uyingizgacha kuzatib qo'yaman. Kiring. Mumkin murta polkovnik. Mumkin. Keling Toshmatov. Menda ishingiz bormidi? Agarda juda zarur ishingiz bo'lmasa, keyinroq gaplashaylik. Men hozir vazirlikka selektorga borishim kerak edi. Meni xizmat safariga jo'natish bo'yicha qaror bor ekan. Shu masala bo'yicha siz bilan gaplashmoqchi edim. Ye. Men bilan nimani gaplashasiz? Bu qaror yuqoridan kelgan. Buni siz bilan men muhokama qilishga haqqimiz yo'q. Nimasini gaplashasiz? O'rta polkovnik, meni qarorga e'tirozim yo'q. Shunchaki, men o'rnimga Sherigim Rahimov bo'lsa bo'lmaydimi? Ozgina oilaviy muammolar boradi. Toshmatov, qaror hech qachon muhokama qilinmaydi. Tushundingizmi? Keyin sizni xizmat safariga vaqtinchalik viloyatga jo'natyapmiz. Safaringiz tugashi bilan qaytib kelasiz. Sizni bir umrga jo'natayotganimiz yo'q-ku? Meni tushundingizmi? Xuddi shunday. Shoshib turibman, uzr. Menga qarang, Toshmatov. Sizni xizmat safariga jo'natayotganimizdan siz faqat xursand bo'lishingiz kerak. Çok da bugün.
blokda, man uchun blokda, sen blokda. Obunalaring ko'pda, lekin ularni ko'pi soxta. Tanlaganing shu hayotda, sanin joning TikTokda. Chotta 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 chotta.